Assalomu alaykum, onajonlar, xolajonlar, bizani kuzatayotgan o'rtoqjonlarimiz, ustimdagi shu кокеточный ko'ylakni kutgan hamma opa singillarimizga qaranglar, yangi kelgan кокетка li ko'ylagimiz chiroyliligini, ham kengini, ham juda ham необычный turadigan, oldilari shunaqa chiroyli kant bilan bezatilgan ko'ylaklarimiz keldi, opajonlar. Hammanglar kiysanglar yarashib, shunaqa chiroyli, jozibali qilib qo'yadi. Qo'llariga e'tibor beramiz, shunaqa klassik tumachalar bilan необычный qilib tikilgan. Katta yaqinroqdan расцветка larni ko'rsatib o'taman. Mana shunaqa asal расцветка larda tikilgan. Orqalarini bitta qaranglar, opalar. Mana bu orqasi, mana bu oldi. Materialini ko'ryapsizlar. Качество ga gap yo'q, materiali купра, штапель, ipek materiallari. Mana расцветка larni ko'raveramiz, juda ham chiroyli расцветка larda. Mana bu расцветка mani o'zimga juda ham yoqdi. Manimcha, sizlarni hammanglarga ham yarashib ketaveradi. Mana bunaqa расцветка lari, mana bu ромашка gul расцветка lari.